Azizlar, hayit bayramlarini yaxshi o'tkazyapsizlarmi? Biz ish boshladik. Ko'chma do'konlarimizni tayyorlayapmiz. Fasadga tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa bugun atdelkasi boshlanadi. Fasadlari ham boshlanadi. Tunika sexi dam olyapti. Chunki hayit arafasi 4-5 kun dam olishadi ular. Bugun ertadan xudo xolasa fasadlarni ham boshlaymiz. Bugun atdelkasini qilsak, xudo xolasa ertadan eshik romlarini qo'yib, taxminan 3 kun 4 kunda tayyor bo'ladi do'konimiz. Buni o'lchami 5 metr 3 metr. Mana bunisi ham 5 metr 3 metr bo'lgan. Buni rangi oq seri bo'ldi. Buniki seri korishniy bo'ladi. Ichiga folga qilganmiz. Pol taxtadan kelgan linon tashlanadi. Orqasiga tunikalar qatiryapmiz hozir. Buning ichida penoplast ham bor. Elektromontaj qilinadi. Do'konda eng past qismida profnastil qo'yiladi yerdan zak o'tmasligi uchun. Ko'chma do'konlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Farg'ona bilan Samarqandda filiallarimiz bor.